4枚を足し切んだから、いやえ、個人がからみさん、いえ、おべーっいえ、ビオン10yıl bo'ldi ko'rishmaganimizga sen bilan qaraga uylandingmi? Ha, uylandim mana. Yo'q, men qara tuzuq qurug'iga uylansam bo'ladi. Student paytimiz cho'tki qizlar bilan yurardik-ku. Nastya, Katya. Undan ko'ra yur, men qara seni klubga olib boraman deb zo'r qizlar bilan tanishtiraman. Qo'y bu xotiningni. O'zingga kel, yana vasvasa kasallik tutib qoldimi? Uylanganman. Qalay? Chayli qizga uylanibman. Zo'r qizga uylanibsiz, malades.